Hammaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli YouTube tomoshabinlari va chorvaga qiziqadigan aka-ukalar, opa-singillar. Haftani juma kuni Qamashi Chem mol bozoriga yetib kelganmiz. Qo'y, qo'zi, qo'chqor hammasini bir boshdan narx-navosini sizlarga yoritib berishga harakat qilamiz. Video yoqsa, albatta bir dona like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Telegram kanalimiz kommentariyada o'tib, Telegramda ham bemalol bepulga qo'y, mol nima to'g'ri kelsa hammasini sotish imkoniyati mavjud, бесплатный. Bemalol o'tib qo'ysanglar bo'ladi, akalar. Xo'p, shu bilan Instagram sahifamiz ham bor. Instagramga ham bemalol qo'ydirsanglar bo'ladi. Instagramni ham kuzatib tursanglar, YouTube'dagi yo'q video lavhalar, narx-navolar Instagramda bo'ladi. O'tib bemalol unga ham qo'shilib qo'ysanglar bo'ladi. Sizlarni ko'p kuttirmaymiz, обзор larni boshlaymiz. Qo'y, qo'zi, qo'chqor hammasini bir boshdan so'rab surishtirib ketaveramiz, akalar. Mana shundan boshlaymiz. Mana. Nechi puldan ekan, aka, bular? Nechi pul ekan, aka, bular? Assalomu alaykum. Uchalasini ham aytavering. Ya, sizni olmayman, qo'yni olaman. Narx-navosini ayting. Aytavering. 4,5 olamiz. 4,5. Irg'ochi, erkak? Erkak. Erkak. Bularichi? Bular urg'och. Bular ikkalasi ham irg'ochi, a? Nechi puldan aytyapmiz? 3,5dan. 3,5dan. Nechi pul so'rayapmiz? Ya. Hali so'ramadim. So'ragan nima qilasiz? Qayerda qo'ylari? Ey, akamiz gapirgisi kelmayapti. Mayli. Xo'p, biz davom etamiz. Nechi pul bo'ldi, rais, bular? 4 million deyapti kattasini, kichkinasi 3,5ga. Kattasi 4 million, kichkinasi 3,5. Nechi oylik bular? 3 oylik, 4 oylik. 3 oylik, 4 oylik. Erkak, irg'ochi? Ikkalasi ham erkak. Ikkalasi ham erkak. Bozor nima deydi, aka? Bozor 3 million 3,5. 3 ga 3 3,5, ha? Bozor shunaqa qilibdi. 3 oylik, 4 oylik qo'chqorchalar. Nechi pul bo'ldi, aka? Assalomu alaykum. Buni ikkovini 28dan deyapman. Ikkalasi 28 dan. Ikkovini 5 million 350 so'rayapman. 5 million 350 ikkalasini so'radi, ha? Ha, biri qo'chqor, biri urg'achi. Biri urg'ochi, biri qo'chqor. Necha oylik bular? Bular 2 oylikdan o'tgan. 2 oylikdan o'tgan. Nechi mo'ljal? Mo'ljal mani. Mo'ljal 5,5 bo'lsa sotiladi. 5,5 bo'lsa sotiladi. Bozor qanday, aka, o'zi? Bozor bo'ladi yaxshi. Yomg'irga. Ha. Yaxshimi? Qurbon hayit oldi yaxshi. Hammani tabriklaymiz. Ha, bayram bilan, ha? Ha, bayram bilan. Ha, sizni ham tabriklaymiz. Bozoringiz bersin. Shu yigitga bir ovaring. Xo'p, rahmat. Assalomu alaykum. Tog'a, yaxshimiz, zo'rmiz. Qanchadan so'rayapmiz bular? 4,5ni deyapmiz. 4,5dan so'ralyapti. Ha? 4,5ni so'rayotgan, 38dan so'rayapti. Ha, 38dan bozor so'rayapti. Shu bozor so'rayapti. Siz 4,5dan aytyapsiz. Ha. Mo'ljal qanday? Mo'ljal 4dan bo'lsa uramiz. 4dan bo'lsa urasiz, ha? Irg'ochi, erkak. Erkak. Hammasi erkak. To'rtovini erkak. Dehqonchilikmi, tirikchilikmi? Dehqonchilik. Qayerda qo'ylari? Dehqonobod. Dehqonobod. Shu yoqdan olib keldingiz, ha? Gap yo'q. Necha oylik bular endi? Bular 8 oylik. 8. Bozor qanday, narx-navo? Normal bular. Bayramga ko'tarib yubormaganmiz? Yo'q. Mol ham ko'p ekan, qo'yam. Mol ko'p. Mayli, tog'a, charchamang, bozoringiz bersa. Narx-navoni eshitdinglar, akalar. 4dan bo'lsa urib yuboramiz dedi. Hammasi erkak ekan. Narxi qimmatmi, arzonmi? Kommentariyada bemalol yozishinglar mumkin. Biz mana shu optimroq joylarini ham bir hozir bir so'rab surishtiramiz. Endi bular olib sotar bo'ladi. Mayli, narx-navosini so'rab. Nechi puldan, aka, bular? Qanchadan? 4,5dan bering deyapman, aka. Ha, 4,5dan so'rayapsiz. Hammasini. Hammasini. Nechi pul deyapti, aka? Tishlarini ham ko'ringlar. Nima bu endi? Ikki tish birinchi qoringa. Ikki tish birinchi qoringa, aka. Bir tug'ma, ikki tug'ma, uch tug'ma qo'y, aka. Ha, 4 million 200 million savdo qilyapti, aka. To'g'rimi? Dalani moli g'uzor 4 aka. million 200dan savdo bo'lyapti. Ha. Qanchadan aytilyapti o'zi? Bahosi. Aka, qo'yga qarab, bir joyga 4,5 deyapman, ayriga 5dan deyman aka, bundayroq 4 milliondan deyman aka, qo'yga qarab. Kelishaveramiz. Nomeringizni berib qo'ying. 99 99 660 55 95. Bo'ldi. G'uzor a? G'uzorda qo'ylari. Ha, оптом ga bo'lsa 4,5, donavoy bo'lsa sal narx-navosi boshqacha bo'lar ekan. Birdan qo'chqorlarga o'tib ketamizmi endi? Bu yoqda katta qo'chqorlar ko'p ekan. Nechi pul ekan aka bu qo'chqorimiz? 7 million. 7 million aytilyapti. Nima endi? Nechiga kirdi? Chora? Bozor nima deyapti aka? Qancha qildi? 6 million so'rab bermadingiz. Mo'ljal qanday? So'rasa beraveramiz. Chiqsa? Qayerda qo'yi? G'uzor. G'uzor ko'p ekan. Mayli aka, rahmat. Bozoringiz bersin. Jarayonni olaylik, jarayon. Nechi puldan bo'ldi aka? 6,5dan bir joyga. 6,5dan savdo bo'lib turibdi. Bo'ldimi baraka? Tayson buani qo'chqorlari bu. Qayerdagi u? To'qboy Tayson bu. To'y Tayson Muratov. Bular nima, chorimi, panjimi deganda? Shakka o'tyapti. Ha? Hammasi qo'chqor. Shoxli, shoxsiz. 6,5dan. Mana qo'chqorlarni narx-navosi. Bu yoqda shoxlilar bor ekan. Bu nechi pul bo'ldi? Chorva City. Nechi pul ekan? 5,5, 5,5. 5,5 so'ralyapti. Ha? Yo'q, sotib oldim. Ha, sotib olindimi? 5,5ga olishibdi. Bular nechi puldan bo'ldi aka? Ikkalasini bir joyda 9 qiluvdi. Ikkalasi bir joyga 9. Bunisi-chi? Sherigi bor edi. 5,5dan 11 so'ragan. Sherigi 57,5 sotib oldi. Ana. 5,5dan shunaqa 7,5ga sherigini sotib olibdi. Bu mana katta qo'chqorlar bor ekan. Aka, Bayovoylar. Buni ham biroz bir aylantiramiz, keyin bir narxini so'raymiz. Kattaligiga ahamiyat berasizlar. Mana. Bular kimdan ekan? Nechi puldan bo'ldi aka? Hech kim aytmaydi. Bizdan aka. Nechi puldan bo'ldi aka bular? Aka, pulga bepul bo'lib qoldi bar. Ha, qanchadan aytyapsiz? Qaysi birini? Endi Qarang, mana 4 ta go'shtga hisob. Aha. Mana ikkovini 5dan deyapman, mana ikkovini 6dan deyapmiz. Aha. Narxini nasllik 10dan boq qo'yapmiz. 7 7,5 so'rayapmiz. 10dan nasllik a ular. Ha, qo'zi qo'chqoralilar. 7 7,5. Yana kashdan sotildi. 8 million so'm mana kashdan qo'chqor. Ha. Bularchi? Bular sotiladi bular ham aka. Bular ham sotiladi. Ha? Izi ko'pda bo'lmasa, Izi ko'p. Nomerni berib qo'ying. Nomermi? 70lik 181 92 20. Bo'ldi. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Mana kashtanimiz sotilibdi. Bulari naslliklar 10 shu har xil narx-navosi. Endi tanlab, saralab olaverasizlar. 7,5 ham, 10 ham bu yoqlarda. Xullas, assortiment juda ham ko'p. Davom etamiz. Bu yoq quruq qo'chqor bo'lib qoldi. Qo'zilarni ham so'raymiz bu yoqqa, qo'ylarni. Nechi puldan bo'ldi? Ularni 48dan so'rayapman, buni Hozir. O'zing yaxshilab 4 million 800dan so'ralyapti, ha? Jolakaniki. Aytavering o'zingiz mana mikrofon ishlayapti. Gapsim gap o'zim ikkilanib aksini. Mana yarimchidan jo'lakan qo'chqorlarni 5 milliondan so'rayapti. O'zinglar. O'ziga qarabangizlar. Bozor nima dedi? Bozor Men so'rayapman. Ha, siz so'rang. 4 million 8 dan so'rayapti. Ha, 4 million 8. O'zingiz qancha aytyapsiz? 5,5. 5,5. Hech narsa qolmabdi-ku o'zi. Qaysi kanalda chiqadi aka? Chorva City. Chorva City. Har kuni ko'raman. Instagramda ham bor. Cho'mishidan. Ha, charchamaysizlar. Qo'zilarni uydan ham reklama ham qilasizmi? Qilaveramiz. Mana bozor analar bor. Xo'sh, mayda qo'zilarni bir narx-navosiga qiziqamiz endi. Kattalarni ko'rsatdik. Nechi puldan bo'ldi aka? Assalomu alaykum. 2,5 dan aka. 2,5 dan. Bozor nima deyapti? Bor aka urg'och. Bir joygami 2,5 dan? Ha. Donoviga qanday? Dono 23 man ketdi. Ana, nechta sotildi? O, mana. Izi bormi? Izi topamiz. Nomer berib. 93lik 120 91 66. Deqinovat qo'zisi ko'ring. Dehqonobodni qo'zilari. Irg'och erkak bor hozir. Mana o'zi 6 tami nechtadir ham. Oldingizmi? Nechta? Mana o'zimizni mahalladan mana 8 ta olishibdi. Nechi puldan oldingiz? 2 million 150. 2 million 150. Shunday gapiravering. Irg'ochi erkak, Gap gaplashingiz. Erkak, erkak. Hammasi erkak. Hammasi erkak. Ey gap. 2 million 150 dan bo'ldi. Qimmat arzonmi? Ha? Bozor. Bozor Ha. nima? Qimmatmi arzonmi? Endi o'rta. O'rtacha. Da. Gap yo'q, gap yo'q. Только вперед надо. Aytsam, olsam bo'ladi, sotsam bo'ladi. Endi echki narx-navolarni bir qator ko'rsatamiz. Qo'y qo'zilarni ko'rsatdik. Bu yoqqa endi o'tib bir irg'ochi qo'ylarni ko'rsatsak, shu bilan videomiz ham yaxshi bo'lib qoladi. Ha, bu jiyan echkilar nechi pul bo'ldi? Ha? Endi bir boshdan aytaver, hammasi senikimi? 2 million. 2 milliondan? Erkagi ham bormi buni? Erkak. Yo'q, unaqami? Hammasi 2,5 danmi? Qayerda echkisi? Kimniki? Chemdagi mana 2,5 dan so'ralyapti ekan. Bittagina erkakchasi bor. Xo'sh. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Nechi pul bo'ldi tog'amlar? Voy, 2,5 deyapmiz. 2,5. Ina bolami bular? Ina bola. Qo'zichi? O'zini 3,5 deyapmiz. 3,5. Bu echkilar qancha qildi bozor? Bozor 2 million 200, 2 million 300 so'rayapti. 2 million 200, 2 million 300. Irg'ochimi erkakmi? Urg'ochida bolasi urg'och erkakcha. Ha, Takacha. Takacha. Mana narx-navolar shunday. Nechi puldan bo'ldi aka bular? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Narx-navo. Qanchadan? 2,5. 2 million 500 dan. Ina bola ham bormi u yerda? Ina bola shu. Ha, hammasi ina bola. Seni bolani Bu buni shoxini qaranglar. Importni ekan. Nechi pul bular? Mana shu. 2,5 dan ekan. Nechi pul bo'ldi aka bu? 2 million deyapti. 2 million. Erkak irg'ochi? Erkak. Mana 2 million so'm. Bozor nima dedi? Bozor 14 so'rayapti. 1 million 400 bozor so'rabdi. Mo'ljal qanday aka? Mo'ljal qanday? Nechiga bu? Mo'ljal endi oluvchida. Ha, ko'targaniz ha? Ko'targan. Gap yo'q. Bular qanchadan aka? Assalomu alaykum. Yo'q. Bular ina bolani 4 debdim, bu yonini 2 debdim, bunisini 1,5. 1,5, 2 ina bola. Ina bola 4 debdim. 4 million ina bola. Ikkitami, egizmi? Ha, egiz, egiz. Sizni tushirsam bo'lmaymi? Shurak tushirdim egizga. Hozir. Mana. Qaysi? Ina bolami bular? Nechi puldan? Mana egasi mana uni. Yo'q, hamma bir-birini ol deydi. Boshqa? Qanchadan bular, aka? Ina bolami hammasi? Ina bola. Nechi puldan so'rayapmiz? 53 so'rayapti. 53? Ha. Hammasini? Yo'q. Ikkita ona bilan. Ikkita ona bilan. Aytdingmi? Aytdi. Nechi? Momasini meni olma. Momagini so'ra, momagini. Onajim olasiz. Nechi pul bo'ldi aka? Assalomu alaykum. Yaxshimi? 2,5 million yakka bolalar. Yakka bola 2,5. Egiz bolalar 3,5. Bular ham egizmi? Bular ham egiz 3,5. Bozor nima deyapti aka? Bozor egizlar 3 milliondan so'rayapti. Aha. Yakkalar Yakkani 21 so'rayapti. 21. Enasi ketdi. Dehqonchilikmi? Nima bu aka? Dehqonchilik. Qayerda echkilari? G'uzor. G'uzor. Izi bormi? Bor. Nomeringizni bering. 90lik 609 36 96. Bo'ldi. Qiziqqanlar bo'lsa, Bemalol. bo'ldi. Gap yo'q. Izi ko'p. Optim. Xohlagan echkini assortimenti bor ekan. Hozir buni Instagramga ham olamiz qaytadan nomerlari bilan chiroyli qilib. Instagramda ham videolarni zo'r-zo'rlarni qo'yib boramiz akalar. Instagramga ham o'tib qo'yinglar. Biz bu yoqdan yana dalishiga davom ettiramiz. Bu yoqda endi irg'ochi katta qo'ylarni ham narx-navosini so'raymiz. Qo'zi va qo'chqorni so'radik. Bular nechi puldan ekan? Assalomu alaykum. Sizdanmi? Nechi puldan ekan? 5 million, 5,5, 6 har xil. 5,5, 6. Hammasi irg'ochi? Mana. Irg'ochi qo'ylarni narx-navosi. Izi ko'pmi aka bular? Bor. Nomeringizni berib qo'ysangiz. 93lik. 93 674 86 03. Bo'ldi, rahmat. Izi bor ekan, qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqib ma'lumot olsanglar bo'ladi. Bular nechi puldan bo'ldi, rais? Bular bir joyga 3,5dan deyapman aka. Bir joyga 3,5dan. Ha. Bozor nima deyapti? Bozor har xil aka. Kattalarni ayirib so'rayapti. 37, 38, 39 ham so'radim mana ularni aka. 4 ham chiqdi o'zi. Aha. Mana uni 2,5 so'rayapti kichkinachani. Necha oylik bular endi? Ular aka kattasi 7 oylik, 8 oylik mana ular aka. Bular 6 oydan oshgan. Mana ular 4 oylik. 2 oylik o'zi, mallacha. 2 oylik, ha? Ha. Izi bormi bularni? Izi ham bor aka. Dehqonchilikmi? Dehqonchilik. Dehqonchiligi ham bor, olib sotamiz ham aka. Ha, Nomeringizni berib qo'ying. 93lik 293 14 76. Bo'ldi. Telefon qilaverasizlar akalar, izi bor ekan. Xo'sh. Biz qo'ylarimizni ham bir so'raymiz. Nechi puldan bo'ldi rais bular? 6,5 million. 6,5 dan ha? Ha. Bozor nechi pul so'ra? Bozor aka 5200. 5200 dan so'rabdi. Qayerda qo'ylar aka bular? G'uzor Yankint. G'uzor Yankit o'zimizdan aka mana. Hisob shori qo'ylar. Hisob chori qo'ylar. Izi bormi? Izi bor ha. Nomeringizni berib qo'ying. 97lik. 954 58. Bo'ldi. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar, qolgan ma'lumotlar telefonda bo'ladi. Shu bilan videomizni tugatamiz. Bu yog'iga akalar Instagramga qisqa-qisqa Ko'ngli bozordagi narx-navolar bir 100 tacha video olib ketamiz. Chunki YouTube'ga vaqti ko'payib ketadi. Instagramga qisqa-qisqa mana shunday bitta partiya, bu bitta partiya, bitta partiya nomerlari bilan hammasini chiroyli qilib qo'yamiz akalar. Instagramga o'tib qo'ysanglar ham bo'ladi, YouTube'da ko'rsanglar ham bo'ladi. Bu yoqda hali mollarni ham narx-navosini videosini qilishimiz kerak. Hammaga rahmat deymiz. Vaqtga rozi bo'lasizlar, charchamanglar. Keyingi videoda ko'rishguncha deb qolamiz. Like bosib, kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin akalar. Fikrlarni esa kommentariyada yozib qoldirasizlar.